Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Biz hozirda Amerika Qo'shma Shtatlarida, Wyoming shtatida va bu yerda esa dunyoning eng ko'zga ko'ringan universitetlaridan biri Wyoming universitetidamiz. Meni oldimda bizning vatandoshimiz Dinozaxon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat. Va alaykum assalom. Bo'lib kelganingiz uchun. Sizga rahmat. Bizni Dinozaxon bu yerga Wyoming universitetiga Navruzga taklif qildilar. 3 yildan beri mana shu tadbirni bu yerda Wyoming universitetida siz o'tkazasiz, to'g'rimi? To'g'ri, 3 yildan beri Navruz bayramini va nafaqatgina Navruz, balkim O'zbekistonni, O'rta Osiyoni ma'naviyat va madaniyatlarini targ'ibot qilishga harakat qilamiz. Dinozaxon, siz bu yerda ham o'qigansiz, ham hozir ham o'qiysiz va ishlaysiz. Bu yerga O'zbekiston yoshlari ham kirsa bo'ladimi o'qishga? Juda yaxshi savol, chunki O'zbekistondan hozirda ko'p talabalar qiziqishmoqda. Yaqinda O'zbekistonda bo'lganimda Amerika Qo'shma Shtatlarining elchixonasida prezentatsiya bergandim. Bu savolni ham berishgandi. Juda ham kirsa bo'ladi, chunki bu universitetimiz boshqacha. Boshqa universitetlardan kampusimizni ham ko'rdinglar. Juda ham ajoyib. Mana bu shahar ichida shahar, a? Shahar ichida shaharcha. Mana bu Wyoming Union degan sayinda eng asosiy binomi hisoblanadi. Studentlar yig'iladigan joylari, to'garaklari, ovqat. Keling, o'sha yerga kirib boramiz. Dam olishsa bo'ladi. Savolingizga qaytadigan bo'lsam, universitet o'zbekistonlik talabalarimiz juda ham harakat qilishsa bo'ladi, chunki mana shu Wyoming shtatida, Laramie shahrida, universitet Wyomingda ingliz tilini o'rganish juda ham oson deb o'ylayman. Bu yerda bu universitet 1886-yilda tashkil topgan, to'g'rimi? Va bu yerda 14 mingga yaqin talaba o'qiydi. 14 ming talabalardan 2 mingga yaqin mehnatlarda studentlarimiz bor. Ya'ni xalqaro boshqa davlatlardan kelgan talabalar, to'g'rimi? Men juda ko'p eshitganman, bu yerda o'qiydigan o'sha 2-3 o'rtoqlarim bor. Hammasi bepul o'qiydi bu yerda. Amerikani o'qishlari eng qimmatku, dunyodagi albatta eng zo'rlardan, lekin eng qimmat deb hisoblanadi. Lekin bu yerda nima uchun shunaqa bir bepul bir grantlar olish mumkin? Buning uchun qanaqa talablar bor? Xalqaro studentlarimiz uchun juda ham qiyin stipendiyalar olish, lekin o'zini ko'rsatib, harakatchan bo'lishsa международный студентлар стипендиясы беріледі. Еліге 2000 доллардан ашық пул алынса болады. Ва агарда харакат қылып, өзіні департмент дейлады, факультетлардан агарда өзіні яхшы көрсат алышса, факультетлардан жүдайам көп стипендиялар алышы мүмкін. Бұл қана non-traditional дейлады. Көпінші өз вақтыда оқыштан қолып кеткен, екі еліктен ашкен, talabalar uchun, yana ham ularni qiziqtirish uchun o'qishga qurilgan. Bu joyga studentlar kelib darslarini qilishi mumkin. Nafaqatgina bu 50 dan oshgan studentlar, balki onalarga sharoitlar berilgan. Agarda bola, masalan, chaqaloqlaringiz bo'lsa, dars vaqtida kelib ularni ovqatlantirmoqchi bo'lsangiz, bu xonani ishlatishingiz mumkin. Bugungi ovqatimizni ko'ryapsiz. Kechagi tadbirimizdan olib kelingan ovqatlar bugungi studentlar bilan biz ulashmoqdamiz. Abed mahalda studentlar kelib bemalol ovqat yeydi. Qanday yaxshi, sharing is caring deyish. Mana shu Wyomingda odam nihoyatda kam. Odam bu yerda yashamaydi, bu yerda tog', chunki hozir biz turgan joy 1600 ming metr tepalikda turibmiz. Bu yerda mana telefon kompaniyam, interneti ham hatto ishlamayapti. Va bu yerda Amerika hukumati shuni sana o'ylaganki, bu yerda xalq yashamasa, yashagisi kelmasa, demak bu yerda faqatgina universitet qilamiz-da va bu yerdagi talabalarni asosiy maqsadi Lenin hali aytib o'tgandek, o'qish, o'qish va yana bir marta o'qish. Buni oldin narsa hali Qur'on Karimda yozilgan edi. Demak, biz O'zbekiston yoshlari bu yerga agar o'qishga topshirmoqchi bo'lsa, qaysi veb-saytlardan foydalanishlari mumkin? Qolaversa, ularga nimalar tavsiya qilgan bo'lardingiz? Universitetimiz albatta uwyo.edu. Uni yozsak ham bo'ladi. Shu saytiga kirib turib, o'zlarini tanlagan departmentlariga, fakultetlariga ko'rib chiqqan holda topshirishlari mumkin, lekin boshida admissions degan veb-saytda joyimiz bor. Bu again bachelor's yoki magistratura yoki doktorantura qilishlariga bog'liq, chunki magistratura bilan doktoranturalarga juda ham stipendiyalar olish oson. Ular research assistant bo'lishlari mumkin yoki bo'lmasam dars o'tishlari bo'yicha to'lash stipendiya olishlari mumkin. Agarda bakalavrga topshirishmoqchi bo'lishsa, unda ozgina qiyinroq mehnatlarni studentlarimizga, chunki ular o'zlari birinchi yillari to'lashlari kerak, ikkinchi yilda o'zlarini ko'rsatishlariga bog'liq boshqa stipendiyalar olishadi. Albatta TOEFL juda ham kerak. Lekin TOEFL juda ham past. Demak, qabul qilinadi deb eshitganman. TOEFL va IELTS boshqa universitetlarga qaraganda sal pastroq emas. Shu narsa to'g'rimi? Da, juda ham to'g'ri. Boshqa universitetlarga nisbatan, lekin agarda TOEFL juda ham baland bo'lsa, stipendiya olishga juda ham oson. Va talabalarimizga shuni aytmoqchi edimki, agar ingliz tilini o'rganib kelib turib, bu yoqqa topshirishsa juda ham yaxshi bo'lardi, chunki ESL programamiz bizda bor, yordam beradi. ESL bu English as a second language.
yoki bo'lmasam English language programlarimiz bor, ingliz tilini o'rganish uchun, lekin qimmatga tushishi mumkin. Agarda studentlarimiz arzonroq yo'lini qidirishayotgan bo'lsa, ingliz tilini o'rganib turib, TOEFL topshirib, keyin topshirishlari mumkin. Juda maslahat berardim. Mana ingliz tili bo'yicha, ingliz tilini o'rganish bo'yicha bepul markazlar ham ochilgan maktab qoshida. Biz studentlarimiz borib, ingliz tilini o'rganishlari mumkin. Juda ham ko'p sharoitlar berilgan. Men o'zim Laramie shahrida bizda besplatna programma bor, Adult Basic Education degan. Laramie bu shu yerda, Wyoming shtatida, Laramie shahri. Dars o'taman. O'sha dars o'tayotgan joyim ham juda ham bepul. Nafaqatgina bizni xalqaro studentlarga, umuman balkim Amerika studentlariga maktabdan qolib ketgan, o'z vaqtida bitira olmagan studentlar bo'yicha dars beraman va shu studentlar bitirganlaridan keyin ish topishlari mumkin. Bu ham bepul. Bu Laramie Wyoming shtati juda ham nihoyatda studentlarga va boshqa odamlarga yordam berish bo'yicha ustun turadi. Mr. Otabek TV kanalida ko'rishganda, ko'rishguncha.